Iyo, barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Rahmon O'z kanali. Obunachilar, bugungi bizlar videomizda Minecraft o'ynaymiz. Va bu Minecraftda ayniqsa real Minecraft bo'ladi. Va bizlar videoni boshlaymiz. Obunachilarim, bugungi bizlarning ishimiz videoni boshlashdan oldin biza bugun temir topishimiz kerak. Temir, baliqni ko'rdim. Уже baliq topish uncha qiyin emas ekan. Temir topishimiz shart. Va biz hozir qovoqdan boshlaymiz. Qovoq nima qilasiz desangizlar, qovoqni qarasa nima qilaman? Ha, men videoni boshlab boraman bo'lsa. Daraxt topamiz. Tezroq. Niyatim boshqa edi, baliq tushdi. Qarasam o'yinda. Ha, baliq o'zi suvda yurar ekan. Mayli. Baliq tushmay qolmasin. Hozir temir topishsin. Chunki bu Minecraftda baliq qiz bola endi uncha ahamiyat bermaysizlar. Topolmadim. Uncha ahamiyat berib o'tirmaysizlar, topolmadim. Давай cho'pam. Buni qo'ya olamiz. Versagimizni qo'yamiz. O'zimizga esa resurslarni yasab boshlaymiz. Bo'lmadi. Yetadi shu. Bitta yetadi obunachilarim. Bitta temir, taxtali kirka yetadi. O'zi bugun temir topish, undan keyin temirli kirka yasash challenge bo'ladi. Temir topish challenge. Nima uchun temir yo'q? Agar temir topganimda obunachilarim 100% shu yerda video tugardi. Yo'q, tugamadi. Boshqa niyat bo'lardi. Давай, toshlar olamiz. Men oldin o'ynayotgandim, oddiy Minecraft o'ynab turardim. Endi realistik Minecraftga o'tib bordim, уже o'tdim. Film marketimizni skachat etsangizlar ham bo'ladi. Bemalol. Bemalol Minecraftni skachat etsangizlar ham bo'ladi. Film marketdan. To'xtanglar. So'rg'oya keldi. Hamma, oh, ayog'im. Hammasidan ham oldin to'xtalar bitta. Nima ovoz chiqib ketdi? Juda nimadir nito'da, juda nimadir Minecraftda nito. Ko'pincha men bilishimcha sahroda temir ko'p bo'ladi deb eshitganman. Hozir ham uncha bilmayman, lekin temirni ko'p deb aytadilar. Ko'mirga qaraganda temir ko'p. Mis, oltin ular yo'q, ko'prog'i qizil qumlarda bular. O'zim sahroda yuribman, jinga o'xshab temir topmoqchi edim. Lekin men hozir qazib tagini qazim shart kelgani yo'q. Men videoni boshlayveraman. Bir shaxta yo'qmi? Birozgina ham shaxta beringlar, iltimos. Nima bu? Ha, yo'q, shaxta emas ekan. Yaxshi. Bir qishloqcha bo'lsa zo'r bo'lardi bor-ku. Yana ana nima bu? O, qishloq. Ye, yonida o'tib ketayotgan ekanman. Ye, shundan qishloqcha topamiz. Hozir temirlarni olamiz. Yasaymiz, go. To'g'ri, video tugamas. Video tugaydimi shu yerda? Temir hozircha shart emas shu narsa. Birga chiqamiz. Sandiq. Yo'q, bu yerdachi, bu yer nima bu o'zi? Bu ikki tomonlama eshik ekan bu. GTA ular sehrga o'xshab yuribdilar. Bu pastdagi nima bu? Bu uymi bu? Mana bitta uy bo'lganda nima qiladi bu? Nima bu? Shundaki bir kinochi tamom. Oye, bebi, golem. Brat, yaxshimisiz? Brat, yaxshimisiz? Mana birov. Keling. Ay, endi qochamiz. Ana, keyin dedi. Nima deysan menga? Yeysan, ha. Taxtakada turishni mayli, uramiz. Ha, qiziq. Bizni oldigi challenge tugaydi hozir shu yerda. Ebe. Bu nima bu? Temirni. Ey, yo'q, ey, kerak emas. Nima qilib tashlayapsizlar? Kerak emas hech narsa. Bu yoqda somon bor, ha, bu qishloq qaysidir uylarda ham borda, sandiqlar bor. Hozir bilan sandiq ortishimiz. Eski Minecraftda bilsanglar, golem yoki somon degan narsa unday bo'lmaydi. Реально Minecraftda bor ekan, ey. Uncha shoshilib o'tiraman, chunki video siqilib qolmasligi uchun ham, ozgina qiziqarli bo'lishi uchun shunday qilyapman. Ol somonni. Nimaga o'yin modi? Tillarim adashib ketdi. Hech qilib bir narsa bo'lib yotibdi. Endi bu yerdan nima qilamiz? Qishloqcha o'xshab ko'rindi. Yaxshi. Bu uylarni tekshirib ko'raylik, shuni ham. Agar shundan hech narsa chiqmasa bo'ldi уже. Hech narsa chiqmasa biz o'ynamaymiz. Ey, suvga tushib ketma. O'zimiz kelib olishimiz kerakmi, challenge-ni? Chunki bu noqonuniy bo'ladi-da, yoki qonun bilanmi? Golem o'ldirib topish temirni. Bunda ekanda qonuniy hamda, lekin unda noqonuniy. Ey. Shu chelak kerak bo'ldi. Ey, yemayman. To'xtagan, shuni ovqatdan qilib olayda. Ikkitagina ovqat qilib olsam. Savdolashyaptilar, nima savdo, brat, so'rashimsiz. Savdolaringiz nima? 20taga biroz sizdan narsa sotib olardimu. Lekin yonidagi qovoqni bittasini olib kelyapman. Qovoq nimaga kerak, hali ochilmagan ekan. Samolar olib qoldi. Samolar olamiz. Samolar bitdan suramiz. To'xtanglar, golim ham o'lib ketdi. Mana shu bloklar yaxshida, nimagadir mana shu bloklardan ko'proq foydalansak bo'ladi. Bunaqa quyosh xudosiga ishonadi. Foyda. Quyosh xudosi, nima xudosi, boshqa xudosi. Ga ishonar ekanlar manimcha. Ey, nima? Ovqat. Bitta jonivarku, vo. Eski. Qada, ha? Ye, bebi, brat, qayoqdasiz? Bro, qayoqdasiz? To'xtang, bro. Somon aytib oling, somon aytib oling. Mana pichan. Ey. Hozir pichan aytib olamiz. Na, qadar yaxshi. Versak qo'yamiz, versakka kiramiz va nonlarni qilishni boshlaymiz. Bu yoqqa qo'yaveramiz. Bo'ldi, o'sha bo'ldi. 24, 23 dan shunaqa edi. Ha, bo'ldi. Joy qolmabdi. Endi hammasini olib qo'yib olamiz. Tezroq, tezroq, tezroq. Tezroq qilamiz. Biror sizdan non tashlab ketaman uyingizga. Ebe kech tushdimi shu? Bug'doyingiz, mana bu birta noningiz. Mana sizga bitta qo'ying. Juni ham, eli bitta qum ham sizga. Ha, ikkita gulcha ham sizga, mayli. Ha, bo'libdi. Zoriya keldik-ku. Va bizlar mana tamom. Videoni shu yergacha ko'rgansizlar, rahmat sizlarga. Ey, turay, birov. Ey, tur, ey. Tur, tur, ey. Uxlayverasanmi? Mana uxlay. Nimaga aylanib qolding, millioner? Yo'q, ha, yo'q. Obunachilarim, shu yerda videoni tugatsam, to'g'risini aytaman, uni oldidan ko'rsatadigan unaqasini topa olmadim. Shuning uchun ham kechirim so'rayman va videoni shu yerda tugatishni xohlayman. Hammaga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, ha, aytgancha obuna va layk bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Onamdan yeb oling. Hammaga xayr.